9300 dostlar ozgina kam bor. Bunga ham javob probega. Ha? Ha, ha, okey, o'taman. 29000 dostlar, 29000 buni qaranglar. 29596 km. Yo'mmayov negativ pol qismlari, choklar. 7500 dostlar kam bor, 2014 telefon qilib olib ketamiz. Bozor qildimi? Bilishyapti. Variantga bering. O'ta go'zal. Balonlarimiz dostlar 15 ekan-a. Motorlari mana. Nech pul deyapsiz buni? 9500 jinda kami bor do'stlar. Variantgacha variantga. Yili. Qani aka? Bilmayman, brat, qayerga ketib qoldi ekan. Hidi ham ketmagan, pollari, baloni chizig'i ham ketmagan. Nech pul deyapsiz buni? 8800 jinda ekami bor. Bank variant. Hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari, sizlarga Tashkent Motors'dan do'stlar juda ham katta partiya kelgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar, Jack M3 bu biznesmen akalarimizga xususiy bog'chingiz bormi? Hammasi kerak edi. Xohlasangiz kattarog'i do'stlar, Jack M4, bu yerda Jack M3ni oppog'i bor. Bratishka, men Jack M3dan M4dan oldim. Pul toparlardan kerak deganlarga do'stlar, vodovoz desangiz vodovoz bor do'stlar. Kran desangiz kran bor do'stlar. Yo'q bratishka, elektromobil mingim kelyapti desangiz do'stlar, BYD'ni hamma turdan bor do'stlar. Song Plus'dan tortib Audi'gacha bor, hamma hammasi bor. Va bizda do'stlar 25 tonnali, 30 tonnali do'stlar tentli, tentsiz gruzovoylarimiz ham bor. Nima qilish kerak do'stlar? Ekrandagi nomerlarga murojaat qilish kerak. Mahmudjon kanalidan oldim desangiz, xudo xolosa chotka qilib yetkazib beramiz. Aytgan hamma mashinalar ham do'stlar nalichida bor. Albatta murojaat qilinglar. Jannatim onam hamda davlatim otam. Asosiysi jon namozlarida jannatim onam hamda davlatim otam. Ushbu hadiyalarimizni musofirdan turib buyurtma bering. Arab tilidagi Qur'on kitob hamda o'zbekcha tarjimadagi Qur'on kitoblar, Zamzam suvlari, toshli hamda padarchining tasbihlari, shu va shunga o'xshash ajoyib islomiy hadiyalarni 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan insonlar uchun tayyorlab berish xizmatini tavsiya qilamiz. Buyurtma bermoqchi bo'lgan sovg'angiz 2 kishi uchun bo'lsa, 2 kishilik alohida to'plamlarimiz ham bor. Siz xohlagan rangingizda va xohlagan shaklingizda ajoyib o'ramlarga o'ratgan holatda uy manzilingizgacha bepul dastavka xizmati yoki pullik tabriknoma xizmatimizni tavsiya qilamiz. Do'stlar, Andijon mashina bozorida Nexia'lar ikkinchi qismini boshladik. Bundan oldingi qismini ko'rsatganman. 800 dollarga Nexia ko'rsatganman. Sirrazi sirochni o'sha birinchi qismga o'tib ko'ringlar do'stlar. Bunda ham hozir egasi ruxsat berganini arzonlardan olaman. Andijon quyosh isiyapti. Aka arzontida mana kelyapti. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi aka? Yili nechchi yil aka buni? 15 dekabr aka. Ana bo'lmasa. 2015 yil ishlab chiqarilgan avtomashina dekabr oyida ekan. Kraskasichi? Kraskasi aka toza desa ham bo'laveradi, mana eshik. Bu eshik bilan krillosida petnosi bor, ammo eshikni boshqa yangi qo'yganmiz. Serial shpaklovka emas. Qolgan joyi toza. Bo'laveradi. Qolgan joyi top toza. Oldorqa pechat. Oldorqa pechat, funksiya status. Oho, probegichi. 7-kuncha tonirovkasi bor. 101 ming yurgan. Tonirovka ruxsatlari bor, 101 ming yurgan do'stlar, salonlarimiz, mana sizlarga ko'rinishlari. Holati. Yo, shunaqami? Xullas, eplasizlar yurasizlar, bo'lmasa aka shirib olsizlar bo'laveradi. Gayaga chekam. Mashinaga zavodskoy bo'ling. Bo'ldi, kim? Qayerda ko'zi bu? Asakani mashinasi do'stlar, murojaat qilasizlar, ko'rinishlari. Chiqib tushish joylari, patolog qismlari, tonirovkalar qilingan do'stlar. Pechat, polni shunday, narsalar ko'rinishi. Nech pul dedingiz? 77 deyapmiz. Rossiyadan telefon qilgan odamga normal sertifikasi bor. 7700 do'stlar, kamini qilib beramiz. Bozor qancha qildi buni? Bozor qilyapti, berib yubordi kelganiga. Variantchi, variant. Kelishib qolsa, yaxshi odam bo'lsa bankmankiga nasihat qilamiz. Biror oy nasihat so'p bo'lsa, ha? Kelishgan pulimizni deb kutib tura olamiz biror. Nomeringiz? 88. Aha. 235 70 74 74. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Radnoylar murojaat qilib aloqaga chiqib, olib ketamiz, telefon qilaveringlar. Aka, Andijon mashina bozoriga qaranglar. O'tgan safargi videoda aytdinglar, eskisidan emas ugam. Yangisidan jiri boridan ko'rsatadiganlarga sizlarga bu 2009 22 ming yurgan bratishka deyapti. Libo joyga bor tekshirtiraveradi. Lebe joyga bor tekshirtiraveradi. Xuddi shuni do'stlar, yana bitta sherigi bor. U yerda u 15 dedingiz?
Uyam stalno, buyam stalno dostlar. Toza mı bu? Toza ikkalasi. Top toza. Qayerda mashinasi aka bu? O'zimizning mashina dostlar, Andijondagi kraskasi top toza 22 ming yurgan dostlar. Avtomashina motor 1.5 ekan. 2009 sana patranliklarda ko'ringlar aka, o'ta svejiy holatda turibdi. Umuman gaz ko'rmagan, to'lka benzinda yurish turish. Motor hadavay korobka ukan mashina deyapti. Balonlari mana sizlarga ko'rinishi. Laboya joyga kar. Toshkentga borasan, Farg'onaga borasan, tekshirib olaverasiz. Binonomlar qilingan, sijillarni ko'ryapsizlar dostlar. Ishlari. Uni qara, negativ 22130 km yurgan ekan mashinchani qarab qo'y. Xo'p, radnoy magnitofon, tarpetkalar dostlar. O'ta svejiy. Ha? Bo'ldi aka, orqa tomonlarini ham holatlari, patologlar. Hozir pollarini ko'rsataman sizlarga dostlar. Kalit yo'q qo'y, akkumulyator turib bo'lmasin. Xo'p, aka 2009 choklari mana ko'rinishlari holati. Dokumenti bratishga toza deyapti. Eshiklar ham bitta zang bang yo'q ekan deyapti. Mana choklarda shtuburqigacha turibdi. Oho, hidi ham ketmagan, pollari, baloni chizig'i ham ketmagan. Nech bildingiz buni? 8800 jinda ekami bor. Bank variant, barter kelishoramiz. Bank emas, variantga barter kelishoramiz. Variantga necha pul bo'lish kerak? Uzoq emas, 1-2 oyga. 1-2 oyga. Bozor qancha qildi aka buni? Naqdga qildimi? Bo'lar. 15 toza ya uyami? Puli qancha uni? 8300. Vallaha. Aka, mana 15ini ko'ringlar sizlarga. 15 bratishka deyapti. Buni ham kelishtirib chiroyli qilib beraman deyapti. Brekoyga variantga bor. Kraskasi toza 29 ming yurgan deyapti akamiz. Bu do'stlar motor 1.6 ko'rayotgan bo'lsalar oppoqqina chiroyli bo'lib turibdi. Dez gidrolika mashina. Ana oldilari polni holati. Birka do'stlar 2015 ani ko'rayotgan bo'lsalar yurishtirishda kamchiliklar yo'q. Ideal. Bu nima? Puli qancha edi? 9300. Bo'ldi aka, 9300 do'stlar ozgina kam bor. Bunga ham javob probega. Ha? Ha, aka o'taman. 29 ming do'stlar, 29 ming, buni qaranglar. 29596 km. Yo'mma-yo'q, negativ bos gazini. Hani ichlarini ham ko'rdilar, orqa tomon patolog. Anchadan beri bunaqa svejini ko'rsatmadim do'stlar, Nexia'ni. Ancha bo'ldi, bir yilcha o'tib qoldi shekilli. Oxirgi marta Qo'qondan ko'rsatdim. Mana sizlarga choklari, stoykalari. Yili ham yangi, o'zi ham ideal holatda, o'ta jirniy mashina. Dokumentlari bitib turadi aka. Mana sizlarga choklar. Qani aka? Mana zapaskalari, polni aka. Xullas yoqchi soyalagudek qilib qo'ygan aka. Chatki qildi. Benzina bu ham emas? Benzin. Gaz pas ko'rmadi. 1.6 motor. Bo'laveradi aka. Arzonroq qilib beramiz. Kelishamiz. Aka, kelishib telefon qilaverasiz. 15. Aka, 29 ming yurgan toychoq. Bu 2009, u 22 ming yurgan. Bratishga arzonroq qilib beraman. Nomeringiz? 91482 0100. 482 0100. Bozoringiz bersin. Do'stlar, qop qorasidan turibdi bu yerda, qora tayir va balonlari. Yilichi yili. Qani aka? Bilan brat, qayerga ketib qoldi ekan? Xullas do'stlar, hozir egasi turibdi bu yerda, bratishka olib qo'ying dedi, ketib qolibdi bir joyga. Tonirovka qilib qo'ygan. Aka, yili nechchi edi? Kraskasichi. Bir qo'l mashina. Mashina bir qo'l, kapotida bor xolos. 2009, 149 ming yurgan. Qayerdagi mashina? Xo'p, tonirovkaga ruxsati bormi? Lasetti sideniya do'stlar, ko'rayotgan bo'lsalar, tonirovkaga ruxsati yo'q, bratishka deyapti. Gayagacha mashina 149 ming yurgan ekan. Aha, mashinani polirovka qilib qo'ygan buni ekan deyapti. Holatlari, balonlari ham mana sizlarga ko'rinishlar do'stlar. 1.6 motor, gidrolikalari bor. Oldi orqa pechata aka. Ustoz top toza qolgan joy. Kapotni radnoy kapot ham yugurib turibdi. Bo'laveradi. Gap so'z yo'q. Motor, hadavoy, korobka. Kamchilik yo'q mashinada. Xudo xolasa do'stlar, oladi, minada kamchiliklari yo'q.
bemalol murojaat qilib olib ketaverasizlar. Ya orqani bosuvdimi, nima ochilmadi keyin? Asakalik akalarimiz bo'lsa, chiqib ketadilar. Bemalol murojaat qilib olib ketaverasizlar. Ana. Pulini nech pul deyapmiz buni? 6000 dan olib beramiz. 6000 kam bor. Variant qachi? Buroqga do'stlar ajdan yo'llari bor ekan. Bozor qancha qildi buni? 5.5 mingga bermadim-da. 5.5 qildi, berilmadi. Nomeringiz aka? 97235-2507. Bo'ldi, bozoringiz bo'lsin. Sog' bo'ling. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz do'stlar. Qop qorasidan Nexus. Kraskasichi? 2 eshikda bitta Krilo'da kraskasi bor. Yili 2014 do'stlar. Avtomashina yana bitta Nexus 2. Kobalt ekan bu. Yurgani qancha dedingiz? 227 000 yurgan do'stlar. Bo'laveradi. Ichki holatlar orqa tomon. Aka motor hadavoy korobka. O'ta go'zal. Balonlarimiz do'stlar 15 ekan. Motorlari mana. Nech pul deyapsiz buni? 9500 jinda kami bor do'stlar. Variantgacha variantga. Akalar orqa tomonlarimizni ko'rsatib beraman. Yana pollarini ham ko'rsatamiz, holatlarini, ko'rinishlari, choklari. Oy! O'ng tomonidan ham ko'rinishi. Xo'p, aka, bozor qildimi buni? Bozor qilishdi. Nech pul qildi? 8500. Variantgachi. Qayerdagi mashina? O'z nomingizda. Qo'rg'ontepa mashinasi o'zlarining nomida. Telefon nomer 91 291 3939. Bozoringiz bersin. Radnoylar murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Kobalt so'raganlarga o'zini egalarida. Kabelati. Yana bitta Sveji bor do'stlar. Bunisi ham 2014, yana bitta akalar oppoq Nexus 2. Men Sveji deganim, yili Sveji o'rtoqlar kraskasini so'raymiz. Nech qanaqa kraska? Tozami? Do'stlar, mash tomonda mash Krilo'da kraskasi bor ekan, benza bakni oldi. Mash yerda balonlarimiz ham ko'ringan holatlari. Yurgani qancha buni? 143 000. O'zini haloli. Motor, hadavoy, korobka. Zo'r, motor ochilmagan. Aha. Nimalari zo'r. Benzin gaz yuraveradi. Ha. Benzin gaz akalar yuraveradi. Nima aka? Kengsin, ko'rsatib. Ho, Nexus ham. Bo'ldi aka, bemalol telefon qilib aloqaga chiqib, do'stlar olib ketaverasizlar. Xullas, mana mashinchani ko'rinishi. Holati, orqa pollarini ham ko'rsataman, yurish turishdim ekan. Choklarini ham, mana holatlari. Pulini qancha deyapsiz buni? 7500 do'stlar, kami bor. Choklari, ana sira ko'rinishlari, temir balon, zapaska, damkrat kluch, pol qismlari, choklari. 7500 do'stlar, kami bor, 2014. Telefon qilib olib ketamiz. Bozor qildimi? Bilishyapti. Variantga bering shuni. Yo'q, variantga bera olmayapman. Naqqa sotaman iloji bor. Nech pul qilyaptimi? 7000-7050 kech berishyapti, demayapman. 7000-7050 kech berishmayapti ekan. Nomer 91-287-0757. Bo'ldi. Sog' bo'ling. Bozoringiz bersin. Xo'p, do'stlar, keyingisi. Yili nechchi buni aka? 30% kraskasi bor, motor hadavoy hamma joy-joyida. Yurganichi? 149 000. Qancha? 149. 449 000 yurgan do'stlar, Chiholli, Nonom, Sijinya, Patolog, Stokarimiz do'stlar, mana bunaqa yo'qlar. Nima deydi? Zamushni pardar, bo'lgan chiroyli qilib yurishtirishdim, men kamchilik yo'q deya. Bankda puli bor ekan do'stlar, oxirida tushuntiraman bankdagi pulini. Aytib o'tirgandek, biroq 6 motor, patroniklarni ham ko'ryapsizlar, holatlarini do'stlar. Fortuna bank maka. Nech pul bor? 35 000 olingan 2 yilga. Ha. 3 oylik katta summalar yopildi, mayda summalar qoldi. Chiroyli, 2 867 000dan boshlanadiganda 19-chi maydan do'stlar ketdi mana to'lovlari. Screenshot qilib olasizlar. Oxirida o'sha aytib o'tgandek, 25 yil yanvarda 1 543 000dan yopiladi. Xullas, hozir yopsizlar 29 million bankda puli bor. Oyma yopsizlar ko'p bo'ladi bo'lsa, shuni ham hisobga olinglar. Hadavoy, padavoy hamma yo'q chotki aka. Ustitra qanaqa ustitra? Ustitra o'ziniki. Ustitra o'ziniki bo'lsa, motorlar ochilmagan, bez gidravlik mashina. Nech pul deyapsiz shunda bankni uzib olsa? 2 million tepasiga jitcha kelishamiz.
2000 ni ustiga bratishga qo'shganga berib yoraman demoqdi. Bemalol telefon qilib olib ketaverasizlar. Bozor qancha qildi bozor aka? Bozor 1.5 mi? Yo'q, 1.5 emas. Qana bo'lsa? Choklari tomondan ko'rish. Zapaskalari ham tash. Akalar, xullas bankda puli bor. Ha, aka, assalomu alaykum. Tashlamayapsizmi? 2000 ustiga bratishga qo'shgan odam bankini uzib olishga berib yoraman demoqda. Murojaat qilasizlar. Nomer 88lik 838 5788. Bo'laveradi, bozorlar bersin. Spark, Spark, boy aka. Sparkni. Olyapsizmi, sotyapsizmi? Qo'shib qo'yaman aka reklamaga. Nechi yili? 16. Kraskasi chi? 16, kraskasi toza. Kraska toza 2016 do'stlar, Spark 3-paysi. Zavodskoy diska balonlari bilan 123 ming yurgan. Petno chi petno, yo'qmi? Petnolari yo'q do'stlar. Mana ko'rilar holatlari, ko'rinishlari. Endi o'ylamchi xoli bar. Qayerdagi mashina bu? Eshar. Eski shahar. O'zini egalaridan ukam deyapti, o'zimiz haydab yurgan mashina. Bular yomon qizibdi. 65 talik temir metan do'stlar, zapas balon holati. Dehqondan dehqonga arzonroq bering, nech pul deyapsiz buni? 73 dan o'tib beramiz, dehqoncha. 7300 kami bor. Variantgacha. Bo'laveradi, lubo xotiga. Nechir puli borga variant? 3000, 4000 puli borga. 3000 puli borga, 4000 puli borga variantga bor. Bozor qancha? 7.5. 68 ber. Bermaysiz. Nomer. 93li 694 4223. Aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Do'stlar, Mahmudjon kanalidan ko'pchilik so'raydi-ku, barcha mashinalarni ko'rsatdi-da do'stlar. YouTube kanalimizda chiqmagan, ulgurmagan do'stlar, boshqa mashinalarni karselon.uz saytida sizlarga ko'rsatamiz do'stlar. Qanaqa qilib kiraman deb ko'pchilik savol berishi mumkin do'stlar. karselon.uz saytiga do'stlar, opisaniyada yozyapsizlar, mana qanaqa mashina kerak, shunaqa mashina degan gaplarni kommentariyada do'stlar, silka qoldirganman. Ko'k yozdi do'stlar, ustiga bosasizlar, o'sha orqali kirib borasizlar do'stlar. U yerda 3 ta til bor: o'zbek tili, rus tili, ingliz tili. O'zbekdan tanlab bemalol qanaqa mashina kerak bo'lsa, hammasidan do'stlar bor. 100% ishontirib o'taman do'stlar, YouTube'da ko'rsatmagan arzon mashinalarni karselon.uz saytida do'stlar ko'rsatib o'taman. Mana bu joyda do'stlar, qanaqa qilib kirish, qayerga yozish, hammasini ko'rsatganman do'stlar. Klassni bosib qo'yinglar, videoda davom etamiz. Obязательно kiringlar do'stlar. Rahmat hammaga. Mahmudjon kanali sizlarga Mahmudjon kanalida reklama xizmatlarini taklif qiladi. Sotiladigan mashinangiz bormi? Yoki da reklama qiladigan biznesingiz bormi? Ishlab chiqarish bormi? Magazin bormi? Sotiladigan uyingiz bormi do'stlar? YouTube kanalingiz bormi? Yoki Rossiyada yurganlarga hamkorlikni taklif qilaman. Dokument masalalari bo'yicha ham obязательно sizlarga yordam beramiz do'stlar. Ekrandagi nomerlarga Telegramdan, WhatsAppdan aloqaga chiqsangiz, Mahmudjon shaxsan o'zi sizlar bilan bog'lanadi. Kelishilgan narxlarda arzon reklama xizmatlarini ushbu 400 ming talik kanalimizda taklif qilamiz. Sog' bo'linglar, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar. Like'ni bosinglar. Necha kayli? 2004. 2004-yilgi Nexia 1 do'stlar. Kraskasi kaltagidan gapiring. Kraskasi mana kirilu. Aha. Eshikka bir qarich o'tgan. Eshikka bir qarich o'tgan. Sitri yechilgan mashinada. Eko tomoni ham yechilganmi yo bu tomonmi? Sitri eko tomoni yechilib boshqatdan qo'yilgan. Bo'laveradi. Motor tramlyor ekan do'stlar. Propan mi aka gazmi? Metan. Metan, patranlari ko'ringlar, holatlari, ko'rinishi. Motor hadavoy korobka. Motor 20 ming bo'ldi qilingan. Qayerdagi mashina? Mashina o'zim marhamatliman. Aha. Otiga. Dokumentlar bitaveradi. Dokumentlari bitaveradi, yurish-turish tukam. Kamchiliklari yo'q deyapti, oladi, meni buyuraveradi. Ko'rinishlari, holatlari. Narxini minarmonga qancha qilib beramiz, aka? 4700 kami bor deb turib, biz yaqinroq qilib choklarini ham mana ko'rinishlari holati do'stlar. O'ng tomonidan ham ko'rinishlari. Bemalol murojaat qilib olib ketaveramiz. Temir metan, zapas balon holatlari. Variantga, barterga, naqdga. Bank. Bankmi? Bo'lar, hajdaniya bo'lsa kerak, molim bor, qo'yim bor, bir xato kutib turing. Bo'lar. Bozor qancha qildi, aka? 1.5 ga berman. Mana. 91lik 684 43. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. 15. Kraskasi chi? 2 eshikda. 2015 kraskasi 2 eshikda bor ekan do'stlar, avtomashina. Yurgani qancha? 206 ming yurgan. Motor, hadavoy, korobka. Tanirovka, chi tanirovka? 11 oy ruxsati bor. 11 oy ruxsati bor do'stlar. Hech qanaqa rasxati yo'q deyapti. Oladi, to'lka minib yuradi, yili yangisidan so'raganlarga.
Xo'p, akalar, vadraniklar ana sizlarga. Motorimiz aytgandek 1.6 gidravlikasi bor, antifriz do'stlar, konditsioner, vadraniklarni ham holati ko'rinish. Murojaat qilib olib ketaveramiz do'stlar. Bemol. Narxini qancha dedingiz? 7300. 7300 kami bor, akalar. Variantga bering, variantga. Ha? Bank qilib olaveradi. Barter chaka devoga. Barter bor devoga telefon qilamiz, akalar, pollarimiz holati mana. Yaxshi. Bozor qancha qildi buni? 67 ga bermadingizmi? Telefon nomeringiz? 99-lik. 785. 785. 283. 283. Kraskasini berdingiz aka. 2 teshikda. Sog' bo'ling aka. Hey. Nexia 1, Nexia 1, Nexia 2 do'stlar. Uchalasini ham chiroyli qilib beramiz ukam deyapti. Yili nechchi dimoni? Hey brat. 2004. Buchi aka. 6. Nexia 2 chi. 2008. Kraskasi qanaqa buni oqda aka? 30% kraskasi bor. Yurish turishi yaxshi. Motor hada o'ylari kamchiligi yo'qmi? Nech pul deyapsizlar buni? 4700 dan akalar ozgina o'tib beramiz demoqda. Motorlarimiz tramblyor motor. Ko'rayotgan bo'lsangiz holati, balonlari. Bunichi aka kraskasi qanaqa? Buniki 50% bor. 50% bor. Puli qancha buni aka? Buni 5000 kamatir beradi. 5000 akalar kami bor. 2006-yil ishlab chiqarilgan, o'z etirlari yechilmagan. Motor, adavoy, korobka. Javobi yurish turishda kamchilik yo'q. Hamma yo'q chotki, dokument, dokumentlar yurish turishda kamchilik yo'q ekan deyapti. Salonlarimiz ham mana ko'rinishlari, patolog holatlari joy-joyida. Bo'lavera, pulini ham chiroyli qilib beraman ukam demoqda. Next 2 ga qiziqqanlarga Next 2 ham bor akalar. Yili 2008. Pul uchun? Buni 5.5 kami bor. 5500 kami bor. 2008-yil ishlab chiqarilgan do'stlar, gidravlikalari bor. Tramblyor motor. Mana sizlarga avtomashinani holati. Bo'ldi, aka. Variantga berasizmi? Naqd. Naqd. Hammasini aytgan. Bankchi. Kelishtirib beramiz. Bankchi, bank. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 1-2 oy mana 1-2 yoz ajdani ham bo'lsa nima. 99-lik 020-66-62. Bo'ldi, aka. Sunda yana bitta Nexia 2 do'stlar, 2015-yil ishlab chiqarilgan, avtomashinasi vizit qilingan, rangi oppoq. Kaltalarichi aka? Kalta bunda ichiga o'tmagan, oldida nomiga bor aka. Usretlar ham yechilmagan. O'ziniki. Usretlarga umuman tegilmagan. Bitta tomoni ham yechilmagan. Do'stlar, ko'rdinglar, 1.6 motor, usretlar o'ziniki, umuman yechilmagan. Gaziz propanmi shunda? Ha? Propan gazi. Motor hadavoylarichi aka? Mashinani oladi, minadi. Hadavoy hamma yo'q ukam cho'tki deyapti. Mana sizlarga chiqib tushish joylari, holatlari, orqa tomondan ko'rinishi, prostoy gidravlika do'stlar va bu tomondan ham ko'rinishi, holatlari. Bemalol murojaat qilib olib ketaveramiz. Orqa bagaj. Agam. Narxini qancha deyapsiz? 6.5 deyapti, deb beramiz aka. Variantiga ham chiqaveradi, banklar chiqaveradi, dadam nomida. Naqd chiqtirsang nima? Oltini pastga bering desachi. Yo'q. Kelisha olmaymiz. Naqd deyman. 5700 qildimi? Qildi. $50 qo'ysa berasiz deganda. Kelishamiz, tujib olamiz. Maslahat qilamiz do'stlar, telefon qilib olib ketaverasizlar. 15 shassijit bo'lgan avtomashina. Nomeringiz? 97-0157. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Ha, ana shu yerda bo'lib turing aka, yo'q bo'lib qolsangiz ona ketaveraman. O'z bilasizmi? Ha, bo'ldi, bo'lib turing. Nechchi yildagi yili? Akalar, 2010 tramblyor motor, o'zi radnoy rangi, stalnoy svetda. Endi sariq o'chadiganimi bu yoki o'chmaydiganimi? O'chmaydi. Siz ham shunday olganmis? Motorlar qanaqa? Motorlar rasxod yo'q. Kaltalarichi mashina. Kalta yo'q, kirilarni almashtirilganmiz. Kaltagi yo'q do'stlar, kirilarni almashtirganmiz o'zimizda bo'lgan do'stlar, ichlarini ham ko'rinishlari holati. Ana bunaqangi do'stlar, balonlarimiz ko'rinishi hamda avtomashina. Akalar, chiqib tushish joylari, holatlari, tarpetka, bar, patolog ko'rinishi hamda avtomashinaning bu tomonidan ham chiqib tushish joylari holati. Motor, hadavoy, korobka. Hamma yo'q, yo'q, olasi chiqimi yo'q. Hamma yo'q, zo'r, chiqimi yo'q. Qayerdagi mashinangiz aka? Andijon. Olas, kranni yorasiz akalar. Xullas, telefon qilaverasizlar. Nech pul narxi? 5000 akalar kam bor. Variantga berasizmi? Barter chi barter? 15. Faqat naqd. Bozor qancha qildi? 44 ga bermadi. 44 ga bermadingizmi? Telefon nomeringiz?
99'lik. 433. 4350. 4850. Dostlar, murojaat qilamiz. Olib minsiz bo'ldi ukam deyapti. Olib ketaveramiz. Sog' bo'ling aka. Lacetti'de dostlar Gentra qilingan 2011 289 000 yurgan motor Bruce 8. Ko'rayotgan bo'lsizlar, holati. Qanaqa kaltagi buni aka? Kaltagi yo'q. Kraskasi nima deymiz? 20% bor. 20% kraskasi bor. 3 avtomat. Ana dostlar. Motor, hadavoy, korobka, tonirovka, manirovka dostlar, hamma yo'llar qilingan. Aqua print. Ammo quyosh yomon qizdiryapti tonirovkalar. Ana dostlar. Asqardan bilasiz, aka salqinda o'tiribsiz. Menmi? Ana dostlar, orqa tomonlarini ham ko'rinishlari, choklar. Nech pul deyapsiz buni o'zimizkilarga? Kelishtirib, aka minadigan bo'lib. 8,5 ming kami bor. 8500 kami bor. Variantchi. Bank beraman. Barter. Aka ketyapman. 765. Ketyapman aka to'g'risi. Nomerni aytib qo'ying aka. 90 172 43 48. Bo'ldi aka, sog' bo'ling. Do'stlar, 2011-yil ishlab chiqarilgan, rangi oppoqqina Lacetti so'raganlarga. Kraskasi qanaqa aka buni? Sapachoylarda bor, bitta krilosda bor. Sapachoyda, krilosda bor. Yurganichi? 320 000 yurgan balonlarimiz do'stlar, ko'rayotgan bo'lsizlar, avtomashinani holati. Xo'p, oppoqqina Lacetti so'raganlarga. Motor, hadavoy, korobka. Zo'ra, yurishtirishda kamchilik yo'q aka. Rasxodlari yo'q do'stlar, 1 gram rasxodi yo'q. Stokarini ham ko'ryapsizlar. Chexollarimiz kojja bar, tarpetka, magnitofon, ichki salon, pataloglarimiz murojaat qilib olib ketaverasizlar akalar, holati. Konditsionerlar ishlaydi. Benzin, gaz yuraveradi aka. Qayerdagi mashinang? Qo'rg'ontepa. Benzin, gaz, radnoylar bemalol yuraveradi. Muammo emas, legenda Lacetti minaman deydigan akalarimizga telefon qilib olib ketaverasizlar. Ana aka. Yana bor. Propan gazi bor. Benzinga yuradi. Narxini bir kelishtirib, minarmonga nech pul deyapsiz aka? Ha? 78 deyapsiz, kam bor. Do'stlar, 7800 dollar kamini qilib beramiz. Murojaat qilasizlar, avtomashina ana sizlarga choklari. Mana propan qo'ysizlar akalar, qancha joy sizlarga podarka bo'ladi. Bemalol 4 qop, 15 qop un sug'uradi. 7800 dollar kam bor. Variantga berasizmi? Mayli, kelishaveramiz, variantga. Barterchi aka. Barterga kelishaveramiz. Variantga necha pul bo'lish kerak? 4000 5000 pul bo'lsa kelishaveramiz. 4000 5000 pul bo'lsa, do'stlar, kelishaveramiz. Necha joyga beramiz aka? 3 joyga beramiz. 3 joyga. Telefon nomeringiz? 91 496 58 57. Aka, naqdga premier necha pullarga bitib qoladi, mancha bo'lsa deb. 7800 dostlar naqdga kami bor, arzonroq beramiz naqdga. Plus 4000 puli borga variantga birachki minaman deganlarga variantga beramiz. Akam bozoringiz bersin.